Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Enrike Iglesiasning 28-dekabrda Istiqlol san'at saroyida konsert berishi munosabati bilan Obid Asomovning 3 kunlik Sizlarni sog'indim nomli konsertining bir kuni 2018-yilga ko'chirildi. Bu haqda konsert tashkilotchisi San'at Bravo mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Javlon Jo'rayev jurnalist Feruz Muhammadga xabar berdi. 28-dekabr kuni Enrike Iglesias Istiqlol san'at saroyida konsert berishi sababli Obid Asomovning 28-dekabrdagi konsert dasturi 2018-yil 2-yanvar kuni soat 19:00 ga ko'chirildi. 28-dekabr kuniga bilet sotib olgan muxlislar 2-yanvar kuni bemalol konsertda mehmon bo'lishlari mumkin. Agar 2-yanvar kuni boshqa rejada yurgan bo'lsa, kelib biletlarni 29- yoki 30-dekabr kunlari bo'lib o'tadigan dasturga almashtirib yoki umuman biletning pulini olib ketishlari ham mumkin, deydi konsert tashkilotchisi Javlon Jo'rayev. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomovning konsert dasturi 28-30 dekabr kunlariga rejalashtirilgan edi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.